Janjal mavzusiga qaytamiz. Assalomu alaykum. Bu oxirgi video. Bilasizlarmi, To'ktarni kechagi qilig'idan hayron bo'lmadim. Sababi oldin ham xuddi shunaqa holat qilgandan keyin "Bovurim, kechir" deb, Alloh uchun kechirim so'rab kelgani uchun manda vaziyat bo'lsa ham men unga qaytarib zarba bermaganman. Sababi Toshkentga borganingda qanaqa kutib olding? Жақсы күтіп алдым, жақсы. Нормально, давай, хорошо. Я сам не сдержался. Toshkentga borganingda sen qanaqa kutib olding? Moment bor edi. Tashlab qolishim, boshqa qilishim, mana shuncha odam turibdi. Ligani hurmati uchun ham, mani kuzatayotgan insonlar uchun ham, Qozog'iston eli uchun ham men tashlab o'zimga hayb ishlamayman. Men erkakka erkakman. Sababi bizda shunaqa. Bosh egilgan boshni qilich kesmaydi. И nimadir ish bo'ladigan bo'lsa, uzrimiz bor, to'g'risi. Lekin bunaqa yurak yutib kelish bu itga emas. Menimcha, bunaqa shakallik buni qonida bor. Ikkinchidan, bu vaziyatda aybdor Sultan va man. Faqatgina ikkalamiz aybdor. Chunki Sultan mas'uliyatsizlik qilib, vaziyatni hisobga olmagani aybi, meni esa aybim unga ishonganim. Uchinchidan, hech qanaqa толпа bo'lmadi deb Sultan aytyapti. Bu yoqda Kamil толпа bo'lib ketdi deyapti. И agar telefoninglardagi videolarni ko'tarishinglarga дух inglar yetmasa, o'sha ABB Arena hamma tarafi kamera, o'sha kameralarni ko'taringlar. Qani xalq, o'zbek millati, o'zimizdagi odamlar sizlarni прав ekaninglarni, seni прав ekaningni bir ko'rishsin ular. Ligani barcha rekordlarida ismim borligidan xursandman. Liga endi top darajaga chiqdi, tanildi. Endi menimcha men kerak emasman. Endi sizlarni yangi proyektinglar bor. Sizlar nima desanglar qiladigan odamlar bor. Qani men zavq bilan tomosha qilaman o'sha rekordlarni mendan keyingi odamlar zabt etishini. To'g'risi. Ligada mani yaxshi ko'radigan insonlar bor. O'zini ishini ustalari, mani ularga hech qanday pretenziyam yo'q. Xullas, To'ktarni men bilan qayta urushishga дух i yetmaydi. Agar ovqatimga bir narsalar qo'shib berib o'tgan safargiday yoki bir qanaqadir bir хейтер lik qilib ilojini topmasa, 5 raund jangga buni yuragi yetmaydi. Shunday ekan, meni bu ligada boshqa qiladigan ishim qolmadi. Men sizlarni sog'inaman. Sizlar bilan o'tgan vaqt sarguzashtlarga boy bo'ldi. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. El Clasico yaqin. Qaysi ma'noda? Men o'zimni El Clasico tarixidagi El Clasico chuqurlashishiga sabab bo'lgan Luis Figoga o'xshatyapman. Bu gapni ma'nosini futbol muxlislari menimcha tushunishdi. Shunday ekan, ajoyib voqealar oldinda. Biz mehnatda davom etamiz. O'zinglarni ehtiyot qilinglar.